Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Tottenham bosh murabbiyi Antonio Conte agar qizimga yer topishim kerak bo'lsa, u son bilan bir xil bo'lishini xohlayman deydi. Tottenham bosh murabbiyi Antonio Conte shporlar hujumchisi Son Heung-minni maqtadi. Son juda tezkor futbolchi va yaxshi odam. Agar qizimga yer topishim kerak bo'lsa, u ham Son kabi odam bo'lishini istayman deydi Conte Nottingham Forest'ga qarshi o'yindan keyin o'tkazilgan matbuot anjumanida. Eslatib o'tamiz, Tottenham Angliya Premier Ligasida Manchester City va Brighton bilan 2-chi o'rinni bo'lishib turibdi. Bu klublar 10 ochkodan bor. Peshqadam Arsenalda esa yana 2-tadan ochko bor. Va nihoyat xushxabar, Eldor Shomurodov yozda Roma'ni tark etmaydigan bo'ldi. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov jamoani tark etmaydigan bo'ldi. Rimliklar hujumchi Andrea Belotti bilan shartnoma imzolashgach, o'zbekistonlik futbolchini sotish masalasini keyinroqqa qoldirishga qaror qilishdi. Shu bois 27 yoshli futbolchi kamida 2023-yilning yanvar oyiga qadar Roma safida qoladigan bo'ldi. Ammo jamoa boshqa 3 nafar futbolchi, Diavara, Justin Kluivert va Calafiorni yozgi transfer oynasi yopilgunga qadar sotib yuborishga harakat qilishadi. Nima bo'lganda ham biz ham yurtimizga omad tilab qolamiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.